Samarqandga kelib, ko'pchilik shu pastidan o'tib ketgan, lekin tepasiga chiqib ko'rmagan bir most bor. Hozir sizlarga o'shani tepasiga chiqib ko'rsataman. O'zim ham birinchi marta chiqyapman. Dahshat atmosfera bor. Hozir ko'rasizlar. Hali o'zimga bepul reklama ham bu, mayli. Shu svetofordan chapga ketsanglar Registonga, o'ngga ketsanglar bulvarda boshiga chiqasizlar. Bu tomon Dagbitskiy. Xuddi mana shu joyiga boyagi bolacha bor-ku. A, I just woke up for my dream. And you and I had to